Diqqat! Bu videoni yoshlar ko'rmasin. Agar qancha ko'rmasin desam ham baribir ko'rasizlar. Shuning uchun farqi yo'q, ketdi. Bizani bugungi o'yinimiz Into the Dead, do'stlar. Bu o'yinni o'ynagan bo'lsanglar, like bosinglar, давай. Unda biza boshladik, play bosdik va qani bu yoqdan nimani yoqsak, bo'ldi, buni yoqamiz va o'yinga kirdik. Do'stlar, o'yin ovozsiz qolibdi video yozayotganda, mayli endi. Hop, biza boshladik, do'stlar, biza boshladik. Hop, mana yuguramiz, yuguramiz, yugur, yugur. Tezroq anaqani topish kerak, do'stlar, tezroq anaqani topish kerak biza. O, ana ko'rindi, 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 ko'rindi. Bu yerda qurol bo'ladi, qurol qanaqa? Oy, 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 arra, so'yamiz uni, so'yamiz, so'yamiz. Qani ketdi, do'stlar, so'yamiz endi uni. Faqat ikki marta ishlatsak bo'larkan. So'nggisi bu va oh my god. Buni qurol desa bo'ladi, do'stlar, qurol desa. Endi bunisini qurol desa. O, yana to'pponcha oldik. Va zombilar o'nta, o'nta, o'nta. Oy, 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 oy. O, mana yana shu qurol, do'stlar. Bu qurolni yaxshi ko'rsanglar yoki bilsanglar, like bosib qo'yinglar. Va biza anaqani o'tkazib yubordik. No. O'ttiz qiyin bo'ladi. No, mayli endi. Qani, qani, qani. Yana bitta, bitta, bitta bor ekan, bitta bor ekan, do'st. Bitta bor ekan. Oh, no. Oh, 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 oh. Ну, нормальный, do'stlar. Ne, bizani himoyamiz tugayapti. Himoyamiz tugadi, do'stlar. Himoya tugadi. Nima qilamiz himoyasiz? Yo'q, yo'q, voy. Zombi yeb qo'ydi. Mayli, endi boshidan o'ynaymiz. Bo'ldi, do'stlar. Boshidan o'ynaymiz endi. Qani ketdi. Endi egal itni qo'shamiz. Qurol qo'shsak qo'shamiz. O'qini ham qo'shib qo'yish kerak. Biz boshladik unda. Oy, oy, oy. Kirdik, mana, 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 mana. Mana, do'stlar, mana. Mazza qilamiz. Voy. Hop, bitta o'qda o'lmadi. Ikkita o'q. O, mana quti ko'ryapmiz. Quti, quti, quti. Qutini olish kerak. U arra yana 6 marta ishlatsak bo'lar ekan. 6 ta zombini o'ldirib yuboramiz. Qani, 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 qani. Do'stlar, albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki biza уже 100 taga yaqinlashib qoldik. Va o, mana, mana, mana. Qani bu qurol qanaqa ishlarkan bu qurol? Zo'r qurol bo'lsa kerak, yana bilmayapman. Yo'q, bittada ikkita zombini o'ldirdimi? Ну, нормальный qurol ekan. Bittada ikkita zombini o'ldiryapti-yu. O, 5 ta o'qi qoldi buni ham, do'stlar, 5 ta. Hozir o'yinimiz qiyinlashib ketyapti. Va rekorddan oshira olamanmi, bilmayman. No, bu o'yinni nomi Into the Dead, do'stlar. Into the Days. Agar o'ynaginglar kelsa, o'ynaveringlar, lekin aytib qo'yaman, qo'rqinchli o'yin. No, agar o'ynaginglar kelsa, o'ynaveringlar. Hop, mana rekorddan oshirdik. Mana quti ko'rindi. Ola olamanmi? Ola olamanmi? Yo'q, zombi yeb qo'ydi. Ha, mayli, do'stlar, zombi yeb qo'ydi borib. Qani, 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 qani. Qani, qani, next bosaylik. Play bossak. Qani. Oh, no, do'stlar, no, birinchi emas ekan. Mayli, do'stlar. Bu videoni ko'rganlar uchun rahmat. Like va obuna so'rab qolaman, do'stlar.